O'zimni yolg'ondaka o'ldiga chiqarsam nima bo'larkin? Buni bir tekshirib ko'rish kerak. Qani, aholi nima qilarkin men o'lganimdan so'ng? Ha, to'g'ri aytasan. La'nati, bunga qaranglar, Grox o'libdi. Grox o'libdi. Qoyil, Grox o'libdi. Buni hammaga aytmasam bo'lmaydi. Grox o'libdi. Xo'sh, mana men yana uyg'ondim. Mana endi aholiga bildirmasdan ularni tekshirib yuraman. Qani, men yo'qligimda ular nima qilisharkin? Xo'sh, bunisi nima balo bo'ldi? La'natlari, nima balo qurib tashlashgan? Xo'sh, u yerda navbat nima buncha ko'p? Nima uchun navbatga turganlarni tekshirishim kerak? Nima haqida gaplashayotgan ekan ular, a? Kim oxirgi turibdi? Oy, kim oxirgi turibdi deyapman, la'natlar. Oldiningga men turibman, ko'rmisan nima balo? Tushunmadim, nimani ovozi edi bu? Borib tekshirib ko'rchi, tushunmadim. Nega aynan men tekshirib kelishim kerak? Chunki sen oxirgi navbatda turibsan. Hadaringga la'nat senlarni. Mana, men hammasini ko'rdim. Bu yerda hech nima yo'q. La'nati, axir bu. Baqirma, la'nati. Menimcha, meni hech kim tanimasa kerak. Xavotir olmanglar, men tekshirib keldim. U yerda hech nima yo'q. Qoyil, seni ovozingga nima qildi? Bilmasam, ko'zimga chang kirdimi, nima balo? Tushunmadim, ovozing bilan ko'zingni nima aloqasi bor? Ha, mayli, keyin gaplashamiz. Men tabib huzurlariga borishim kerak. Ko'zim negadir og'riyapti. La'natlari, menimcha bu shahar boyvachchalar shahri bo'lsa kerak. Men umrim bino bo'lib bunday shaharni ko'rmagan ekanman. Qoyil, axir bu yer hammasi oltindan-ku. Qiziq, bu portal qayerga yetarkin, a? Bir bor tekshirish kerak. Senga u yerga borish taqiqlanadi. Tushunmadim. Bu portalga kirishing uchun sen boyvachcha bo'lishing kerak. Seni ko'rinishingdan sen gadoyvachchaga o'xshaysan. Bu portalga kirish uchun senda 1 million zumrad bo'lishi kerak. O, bu jin ursin, axir menda buncha yo'q-ku. Men qaytib kelaman hali. Qoyil, mana endi men boyvachchaman. Eshityapsizlarmi? Men boyvachchaman. O, bu la'nati. Menimcha menda imkoniyat borga o'xshaydi. Men tushunishim bo'yicha bu bankka o'xshaydi. Banklarda nima bo'ladi? Albatta olmoslar, oltinlar va zumradlar bo'ladi. Xo'sh, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik kerak. Xush kelibsiz, janob. Qanday yordam berishim mumkin? Xo'sh, menga ko'proq zumrad kerak. Yaxshi, janob, mana bu talablarimiz bilan tanishib chiqing. Qo'yli, bitta zumrad bersam o'rniga 64 ta zumrad berasizlarmi? Menga bu yo'qdi. Men hozir kelaman. Xo'sh, men qayerdan bitta zumrad olsam ekan, a? Kimdan so'rasam ekan? Kim menga berarkin zumradni? Bir daqiqa. Oy gadoyvachcha, menga zumrad kerak. Agar menga zumrad bermasang, men seni o'ldiraman. O, qoyil. Men boy bo'lsam, men senga zumradingni qaytarib beraman. Oy, girgitton, men qaytib keldim. Xo'sh, qani men bitta zumradning o'rniga 64 ta zumrad olaman. O, qoyil. Menga bu bankning talablari juda ham yoqdi. Lekin men bu bitta zumradni qanchalik qiyinchilik bilan topganimni bilmaysan. Janob, sizga aytish esimdan chiqibdi. Birinchi qavatda sandiq bor. Siz uning ichidan mutlaqo tekinga bitta zumrad olishingiz mumkin edi va uni menga keltirib bersangiz yana 64 ta zumrad olasiz. Shuni oldinroqdan aytsang o'lasanmi? Jin ursin, men o'zim qilgan ishdan afsusdaman. U mana shu sandiqni nazarga tutgan edi. Jin ursin, axir bu yerda zumradlar makoni bor-ku. Xavotir olma, oshna, men seni zumradingni qaytarib beraman. Mana. Hammayla hazillashdim, oshna. Mana bularni ham ol. Ko'rdingmi, men ochiq ko'ngilman. Nima, sizlar o'yladingizki, men o'z zumradlarimni kimgadir shunchaki qoldirib ketamanmi? Menimcha unga zumrad kerak emasga o'xshaydi. O'zi gadoylarga umuman pul berib bo'lmaydi. Xo'sh, hozircha menga million zumrad yo'q, lekin buni qanday qilibdir ko'paytirish kerak. Menga la'nati bank boshqa zumrad berishni xohlamadi, chunki men ularning bepul zumradini o'g'irlaganim uchun. Lekin aytishlari bo'yicha bu sivilizatsiyada milliarder bor ekan. U milliarder chet elga safarga ketar ekan. Shuning uchun uni uyini o'marish kerak. G'appor, meni xonamga qahva kirgizib ber. Xo'p, janob. Doniyor bugundan boshlab